Va nihoyat hammamiz intiqlik bilan kutgan damlar yetib keldi. Kechamizning bosh jangi WBC super o'rta vaznda vakant kumush kamar uchun bo'lib o'tadigan 12 raundlik jang kutmoqda. Tayyormisiz azizlar? Sizlarning ijozatingiz bilan bugungi kechamizning bosh jang ishtirokchilarini ringga taklif etamiz. Marhamat qiling, ringning ko'k burchagida Rossiyaning Brask shahridan Dmitriy Chudinov. Endi esa uning raqibi ringning qizil burchagida Andijon shahridan Azizbek Abdug'afurov to'g'risida qisqacha video ko'ramiz. Marhamat. Azizbek Abdug'afurov 1992-yilning 6-mart sanasida Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa shahrida tavallud topgan. 26 yoshda. Boks bo'yicha 3 karra O'zbekiston chempioni. Yozgi universiada o'yinlari finalchisi. Jahon chempionati ishtirokchisi. Professionallarda o'zining ilk jangini 2016-yilning 17-mayida o'tkazgan va unda gruziyalik Giga Naderadzani texnik nokautga uchratgan. WBC ning Osiyo qit'asi chempioni. Professional ringda 10 ta jang o'tkazib, bularning barchasida g'alaba qozongan. Azizbek! Abdug'afurov! Qarshi oling, ringning qizil burchagida O'zbekistonning Andijon shahridan Aziz Abdug'afurov! I'm a supervisor. The supervisor of the event, Oksana Semyonshina. Ring tashqarisidagi hakamlar, and ringside three judges, Junbei Lim, Korea.
Massimo Boravaccio, Italy. Robin Dolfer, France. And the ring that Bosch hakem inside the ring in charge of the direction referee Jürgen Langes, Germany. And now it's time to begin main bout of the evening. 12th round in WBC Silver Super Middleweight Division. Introducing first. Ringning Kazal Burchakida, Boya Buryetmush Centimeter. Standing 5 feet 9 inches. Rasmi Vazni 76 kilogram. Weighting 76 kilogram. Professional faoliyati davomida 10 jang, 10 g'alaba, undan 4tasi knockout. Holding a professional record. 10 wins is including 4 knockouts. Uzbekistanning Andijon shahridan. Originally from Andijon region, Uzbekistan, but now living, training and fighting out of Kuala Lumpur, Malaysia. Please welcome Triple A, Azad Abdugafarov. Ringning kok burchakda, fighting out of blue corner. Boya 75 centimeter, standing 5 feet 9 inches. Rasmi vazni 76 kilogram, weighting 76 kilogram. Professional faoliyati davomida 21 g'alaba, ulardan 13tasi knockout bilan, 2 mag'lubiyat va 2 durang qayd etgan. Rossiyaning Brask shahridan, holding a professional record, 21 wins is including 13 knockouts, 2 losses and 2 draw. Presenting Brask, Russia, the Night Wolf, Dmitry Chudinov. Xonimlar va janoblar, iltimos qilib Rossiya Federatsiyasi va O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyalari uchun o'rningizdan turishingizni so'raymiz. Ladies and gentlemen, would you please be upstanding for the national anthem of Russia Federation and Republic of Uzbekistan?
Endi navbat O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi. And now, National Anthem of Republic of Uzbekistan. Serqiyosh xor ulkam elga baxt najot Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon mehribon yashnagay to abod ilmu fan ijon shohrating porlasin toki bor jahon Жүрген заман, Әлемні махлия айлаган дияр. Бағрыген Өзбекнің ұчмас иманы. Әркен яш адлатлар сенге зор Сыхлал машалы тишчик баспаны, Халсевар ана юрт маги бол абад. Алтын бувадилар, Жан Узбекистан, Аждотлар, Мардонар, Жүрген заман, Әлемні махлия айлаган дияр. Xonimlar va janoblar, guldiroz qarsagingiz ostida jangimizni boshlaymiz. Okay, gentlemen, we talked in the dressing room. I expect a clean and fair fight. Listen at all times to my commands and protect yourself at all times. Touch glove and good luck, okay? Thank you.
جان شهردن عزیز عبدالغفوراف I'm a supervisor, the supervisor of the event, Oksana Semyonshina. Ring tashqarisidagi hakamlar, and ringside three judges, Junbei Lim, Korea, Massimo Baravaccio, Italy, Robin Dolfer, France, and the ringdagi bosh hakam, inside the ring, in charge of the Russian referee, Jürgen Langes, Germany. And now it's time to begin main bout of the evening. 12 rounds in WBC Silver Super Middleweight Division. Introducing first. Ringning qizil burchagida bo'yi 1.70 cm. Standing 5 feet 9 inches. Rasmiy vazni 76 kg. Weighting 76 kg. Professional faoliyati davomida 10 jang, 10 g'alaba, undan 4tasi knockout. Holding a professional record. 10 wins is including 4 knockouts. Uzbekistan's Andijon Shahridan, originally from Andijon region, Uzbekistan, but now living, training, and fighting out of Kuala Lumpur, Malaysia. Please welcome Triple A, Azad Abdulghafurov. Ringning ko'k burchakda, fighting out blue corner, bo'yi 1.75 cm, standing 5 feet 9 inches, rasmiy vazni 76 kg, weighting 76 kg, professional faoliyati davomida 21 g'alaba, ulardan 13tasi knockout bilan, 2 mag'lubiyat va 2 durang qayd etgan, Rossiyaning Brask shahridan, holding a professional record, 21 wins is including 13 knockouts, 2 losses and 2 draw, presenting Brask, Russia, the Night Wolf, Dmitry Chudinov. Xonimlar va janoblar, iltimos qilib Rossiya Federatsiyasi va O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyalari uchun o'rningizdan turishingizni so'raymiz. Ladies and gentlemen, would you please be up standing for the national anthem of Russia Federation and Republic of Uzbekistan?
Endi navbat O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi. And now, National Anthem of Republic of Uzbekistan. Serqiyosh xor ulkam, elga baxt najot. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh, mehribon, mehribon. Yashnagay ta abad ilmu fan ijon. Shuhrating parlasin toki bor jahon. Xonimlar va janoblar, guldiroz qarsagingiz ostida jangimizni boshlaymiz. Okay, gentlemen, we talked in the dressing room. I expect a clean and fair fight. Listen at all time to my commands and protect yourself at all times. Touch glove and good luck, okay? Thank you.
помните? Вот так, да. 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 Вот так, да.
دو راوند لیگ جنگ در قرق اوت زالده قرق اوت زالده و اوت سنوکنوز اوت زیده خسابه بلند عزیز عبدالغفورو No punch, no clinch. Давай,
Опять по кому-то.
Yeah.
8th round, open score. 79-73. 79-73. Last, 78-74. Onside, Assis. Sakista Jangamizning Archer. Hisobi 79-73. 79-73. 78-74. Assis Abdug'ofur. Thank you.
Thank you.
Xonimlar va janoblar, hozirgi jang g'olibi e'lon qilinganidan so'ng O'zbekiston sport majmuasini tark etishga shoshilmang. Chunki bugungi ajoyib bayram tashkilotchilari tomonidan siz uchun atalgan sovg'a bor. Ana shu sovg'ani birgalikda qabul qilib olasiz degan umiddamiz.
Qadrli boks muxlislari, WBC super o'rta vazndagi vakant kumush kamar uchun 12 raundlik jangimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu jang g'olibini aniqlash uchun hakamlar protokoliga e'tibor qaratamiz. Ladies and gentlemen, after 12 round of boxing here in Uzbekistan arena, and we go to the scorecard. Birinchi hakam Junbei Lim, 118 Prison. First judge 118-110. Ikkinchi hakam Massimo Baravaccio, 118 Prison. Second judge 118-110. And last judge, so'nggisi Robin Dolper, 117 Prison. Demak, hakamlarning ko'pchilik ovozi bilan WBC super o'rta vazn kumush kamari g'olibi Triple A Azizbek Abdugafforov. Demak, azizlar, biz yana bir bora WBC super o'rta vaznda kumush kamar sohibi bo'lgan hamyurtimiz Azizbek Abdug'afurovni olqishlab qolamiz azizlar. Eshitilmayapti, yaxshilab. Shuning bilan azizlar, O'zbekiston professional boks federatsiyasi, Vladimir Boxing promouterlik kompaniyasi, Buka milliy sport brendi tashkiloti tomonidan tashkil etilgan bugungi professional boks oqshomi o'z yakuniga yetdi. Va albatta, mana shu ajoyib bayram yakunida barchangizga bugungi tashrif uchun minnatdorchilik izhor etamiz. Va o'ylaymizki, bugun mana shu ringda g'alabalar bilan bizni shod etgan o'zbek o'g'lonlari, O'zbekiston bokschilarining muvaffaqiyatli yurishlari davomiy bo'ladi va albatta siz u bizni hali ko'p yillar davomida, ko'p vaqt davomida quvontirib yurishadi. Eng avvalo tashkilotchilarimizga, mana shunday ajoyib boks kechasini taqdim etgan barcha bokschilarimizga va albatta tungi soat 1:30 bo'lishiga qaramasdan aziz bokschilarimizni qo'llab-quvvatlab turgan siz aziz boks shaydolariga chin yurakdan minnatdorchilik bildiramiz. Mana shunday ajoyib boks bayramlari uchun hamisha bor bo'ling, omon bo'ling, qadrli sport ishqibozlari. O'zingizni ehtiyot qiling, boks uchrashuvlarida ko'r